Bodrum'a yetip geldik. Mene ise Azerlux kampanyası kutu ol yaptaycılar. Assalamu aleyküm. Abi adınız ne? Ben Suat. Suat abi. Memnun oldum, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, rahmet katta. Suat abi ile biz seyahatı boşlayalımız kulak olası. Yani bir narsa ki, 3. iyundan Toshkent Bodrum yönelişi boyla siz doğrudan doğru charter reisler buradan uçup gelişiniz. Mümkün, hıddı, men yoksa. Gap bo'lish mumkinmasmi? Sayohatga kirish ketib, siz aziz yurtdoshlarimiz bilan ko'rishmoqman. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bu mening yurtim telekanali va xushko'rdik ko'rsatuvi. Sizlar bilan esa har doimgidek mana shu Qalandarzoda. Sayohatimizni boshlaymiz. Qani, ketdik bo'lmasa? Yo bismillah. Bodrum markazigacha aeroportdan taxminan yarim soatlik 20 daqiqalik yo'l va biz hozir mehmonxonaga joylashamizda, undan keyin bu yerdagi sayohatni boshlaymiz. Bodrumda qanaqa dam olsa bo'ladi? Masalan, oila bilan, do'stlar davrasida dam olish qanaqa bo'ladi? Bularni barchasini, bu yerdagi tarixni, xullas Bodrumga tegishli hamma narsani xush ko'rdik ko'rsatuv orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bunda esa biz sizlarga yordam beramiz. Keling, otelga yetib olguncha biroz tarixga nazar solamiz. Qadimda Bodrum o'rnida Galikarnas shahri bo'lgan. Bu shaharga miloddan avval 8-asrda Yunonistondan kelgan ko'chmanchi xalqlar tomonidan asos solingan ekan va miloddan avval 4-asr o'rtalarida qisqa muddatga bo'lsa ham Karim mamlakatining poytaxti bo'lganligi haqida yozma manbalarda dalillar bor. Yana bir narsaki, bu shaharda 7 mo'jizalardan biri joylashgan bo'lgan. Bu haqida esa biroz keyinroq gapirib beramiz. Xullas, tarixga qaytsak. Miloddan avval 334-yil Aleksandr Makedonskiy Galikarnasni ishg'ol etganidan so'ng shahar vayronagarchilikka uchraydi va kichik bir baliqchilik shaharchasi sifatida xaritada qoladi. Va o'sha davrdan to 15-asrgacha bu yerlar to rimliklar, to yunonistonlik, to fors hukmdorlari qo'lida bo'ladi. Shu tariqa 15-asrning boshida Rodoslik ritsar, gospitalerlar bu yerni zabt etishdi. 16-asrga kelib esa bu shaharni Usmoniylar sultoni Sulaymon 2 ishg'ol etib, o'z saltanatiga qo'shib oladi. Ya bismillah, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Xullas, biz azizlar Rixis Premium Bodrum otelidamiz. Qani, ketdik ichkariga. Zo'rku. Assalomu alaykum. Pasportni taqdim etdim azizlar. Ana endi hozir bizning xonamiz bronlangandan keyin, xudo xohlasa xonaga kiramiz. Ungacha esa mana bunday muzdek sharbatdan ichib turamiz. Cho'k tashakkurlar. Hujjatlarni to'ldirdim. Yani beni ajablantirgan narsa shu bo'ldiki, meni bu yerda shaxsiy o'zimni yordamchim bo'lar ekan. Merhaba, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat, xudoga shukr. Assistent bu yerdagi barcha lokatsiyalar bo'yicha ma'lumot berib o'tdi. Restoran, snack barlar qayerda joylashgani haqida barchasini tushuntirdi. Xullas, siz agar bu dam olish maskaniga kelsangiz, har bir xonaga mana shunaqa bittadan odam qo'yilar ekan, ya'ni u yerda kichkina tug'iladigan muammolarni ular orqali siz hal qilasiz. Har birtasiga telefon qilib, masalan, reception telefon qilishing shart emas, har bir xonani o'sha o'zini yordamchisi bo'ladi, shunga telefon qilib, u yerdagi muammolarni aytishingiz mumkin bo'ladi. Cho'k tashakkurlar. Lütfen buyurun. Tashakkur. Tamam. Assalomu alaykum. Assalom, xush keldingiz. Shukr. Buyurun, lütfen. Tashakkur. Har bir xonaga esa mana shunaqa elektromobillar biriktirilgan azizlar.
siz aynan bunu mana bu dam olish maskani ichida mana shunaqa elektromobillarda yurishingiz mumkin bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xullas bu yerda 189 ta xona bor. Ulardan 18 tasi villa. Bu otel 5 yulduzlik mehmonxona bo'lib, unda barcha sharoitlar all inclusive, ya'ni hammasi otel narxiga kiritilgan. Ya bismillah. Sokinlik, jimjitlik, dengiz, bu yoq tog, gap bo'lishi mumkin emas. Ko'p tashakkurlar abi. Maqtanib siz herhalde. Tashakkur. Qopiy ochabilir. Mana men xonamga joylashib, endi sekin bu otelni sizlarga avtor qilib berishga harakat qilaman, xudo xolasa. Otelni maydondan 2 gektarga yaqin ekan, tasavvur qilyapsizmi? Va 180 dan oshiq xonalar bor. Meni yana ham ajablantirgan narsa shu bo'ldiki, aynan bu otelni o'zini shaxsiy nimasi bor deb o'ylaysiz, bilasizmi? Oroli bor ekan, shaxsiy orol. Aynan shu otelga tegishli bo'lgan. Bizaga esa Ilvina yaqindan yordam beryaptilar. Ularga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Огромное вам спасибо, Ilvina. O, mana biz shaxsiy orolga keldik. Gap yo'q, gap yo'q, gap. Lekin bir narsani sezdim. Tepa yo'ldan havo issiq bo'ladigan bo'lsa, otelga kelgan. Otelga kelgandan keyin havo salqinlashdi, aynan bu yerga kelgandan keyin havo yana ham salqin. Shabada, shamol. Расскажите, пожалуйста, о острове, если можно. Это наш собственный остров, то есть это такая некая зона медитации. По утрам у нас на острове проводится йога, различные спортивные мероприятия, например, групповой сайкл, либо канго джампинг. Также по территории острова у нас есть вот такие прекрасные гавайские домики. Озер, біз бұл жерге bejizga to'xtamadik. Nimaga deganda, mana bu zaytun daraxtlari juda ham ko'p bu yerda. Va qiziqarlisi shundaki, bularning yoshi 300-400 yil. Bu degani 3-4 asr degan azizlar. Va har sentyabr oxiri, oktyabr boshlarigacha bu yerda festival o'tkazilar ekan, ya'ni zaytun festivali. Bu yoqimizda esa Ege dengizi, mana bu yerda plyaj maza qilib suda, dengiz suda suzish mumkin va mana bu yerda dam olish mumkin. Yonginasida esa bu yerda ham restoran bor. O'ylashingiz mumkin, bu dam olish oteli faqat kattalar uchunmi? Yosh bolalar bilan borsangiz, masalan, oilaviy kelsak, bu yerda nima qilamiz? Bolalar zerikib qolishadi-yu, deydigan bo'lsangiz, bu yerda bolajonlar uchun shart-sharoitlar juda ham yaxshi. Mana ulardan biri. Va eng qiziqarlisi, bolajonlar uchun bu yerda shaxsiy akvapark ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Xavfsiz, bolajonlar uchun barcha sharoitlar bu yerda qilingan. O'zlari qarab turadigan maxsus odamlar ham bo'ladi. Umuman olganda Bodrumda dam oladigan har bir joylari oilaviy kelishga juda ham mos. Ya'ni oilaviy kelsangiz bu yerda maza qilib dam olasiz. Xullas otel bo'ylab sayohat qildik. Ana endi biroz salqinlanish uchun cho'milgani yo'l oldik. Basenni o'zimizda ham topsa bo'ladi, lekin har kuni biz dengiz ko'rmaymiz. Shunday ekan dengizni suzishga harakat qilaman. Qani, ketdik. Haqiqatdan ham juda zo'r. Va dengiz suv bo'lgandan keyin shur. Agar og'zingizni yopib cho'miling. Bir marta kirib chiqqandan keyin ikkinchiga taxmin unaq bo'ladi. Ege dengizi suvidan bahramand bo'ldik. Ana endi tushlik qilib shaharga sayohatga otlanamiz.
Birinchi bo'lib Galikarnas muzeyiga boramiz. Bu joy eski shaharda joylashgan bo'lib, otelimizdan taxminan 10 kilometr uzoqlikda ekan. Agar taksida bormoqchi bo'lsangiz, taxminan biz turgan oteldan 200 lira to'lashga tayyor turing. Borgunimizcha biroz yomg'ir yog'ishga ham ulgurdi. Biz Galikarnas mavzoleyidamiz. Demak, bu maqbara miloddan avval 4-asr o'rtalarida qurilgan. Buning sababi esa Galikarnas qiroli Mavsol vafot etadi va uning ayoli unga ata mana shu yerda juda ham katta bo'lgan mavzoleyni qurdirgan ekan o'z davrida. Dunyoning 7 mo'jizalaridan biri bo'lgan. Bu maqbara loyihasini ishlab chiqarish uchun Artemisia o'sha davrning mashhur me'morlari Satirossa va Pifeyani taklif etgan. Hozir 3D variantlari ham bor. Biz aynan bu mavzoleyni qanaqa bo'lganligini ko'rsatib berish harakat qilamiz. Mana bu mushuk men bilan shu yerni sayohat qilyapti. Yur. Ma. Pis-pis deganimiz sababi esa bilamizki Turkiyada kis-kis emas, balki pis-pis deyishadi. Mushukka qarab. O'sha davrda mana bunday katta-katta bo'lgan toshlarni qanaqa bunoq shaklga keltirish mumkin? Kam bo'lishi mumkin emas. Har bittasini vazni tonna-tonnadan keladi. Hozir aynan maydonini qarayapman. Haqiqatan ham juda katta maydon bu. Bu maqbara o'sha davrdagi eng hashamatli maqbara bo'lgan. Chunki uni umumiy hisobda 300 dan ortiq turli hajmdagi marmardan ishlangan haykallar bezab turgan. Uning eng cho'qqisida esa katta hashamatli aravadagi Mavsol va Artemisiyaning haykallari bo'lgan. Bu ustunlarning kattaligini boya aytib o'tdim, lekin mana o'zim yonida tursam qanchalik kattaligi bilinadi. Toshdan mana shunaqa ustunlar yasalgan. Shuning uchun ham yillar, asrlar o'tsa ham milodiy asrning boshlanishi bo'lsa ham hozirgi kungacha mana men uchun umuman sifatini yo'qotgani yo'q. Haligacha bu yerga keladigan sayyohlarni lol etib kelmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, savol tug'ilishi tabiiy. Nimaga shunaqa mustahkam qurilgani, mana shunaqa mustahkam toshlardan qurilgani, lekin hozir u mavzoleydan asar ham qolmagan. To'g'ri, bu ham qiziq savol. Bu maqbara 16-asr davomida buzilmay turgan va yer silkinishlari, ob-havo o'zgaruvchanligi bu mavzoleyga salbiy ta'sir qilgan. 15-asrning boshida esa maqbaraning toshlaridan boshqa bir tarixiy bino qurilgan. Bu haqida sayohatimiz davomida bilib olasiz. Bu adashmasdan o'sha ustunlarni pastki qismi. Ega bo'lishi mumkin emas. Toshdan qaranglar qanaqa. O'sha paytdagi 3D variant edi-ku. Qaranglar uni o'yilib. O'yilmas, nima deydi buni? Bo'rtib chiqqan. Ha, bo'rtib chiqqan. O'sha davrdagi milodiy 353-yildagi yildagi 3D variantdagi rasm. Gap bo'lishi mumkin emas, mana bo'rtib chiqqan. O'sha davrdan olingan ekan. Ko'rdinglarmi? Lekin bir narsaga amin bo'ldimki, bu ham sevgi muhabbat. Nimaga deganda qirol vafot etgandan keyin uning ayoli, uning rafiqasi aynan qirol hurmatiga atab mana shunday mavzoleyni qurdirgan. Biz biroz piyoda yurib, Bodrumning markaziga keldik. Eski shahar ham aynan shu yerda joylashgan ekan.
Ve yana bir narsaga ahamiyat berdim ki, haqiqatan ham tan olib aytish kerak, aynan Bodrumda hali o'zimiz yurtdoshlarimizni dam olayotganlarini ko'rganim yo'q. Nimaga? Shaharni aylanib yuribman, juda ham bir noodatiy do'konga ko'zim tushdi, chunki o'zim noodatiy kiyimlarni juda ham yaxshi ko'raman. Hozir sizlarga ham ko'rsatib o'tamiz, aynan shu do'konni. Menga juda ham yoqdi. Qani ketdik. Mana noodatiy kepkalar. Bu yerda juda ham ko'p yuzaklar noodatiy tarzda, xuddi bir qo'l ishiga o'xshab ketadi. Naskilar, paypoqlar. Mana bu yerda basamoshkalarni juda ham noodatiy ko'rinishlari. Gap yo'q lekin. Yana narxi biroz qimmatroq, sababi bu yerda juda ham original kiyimlar sotilar ekan. Mana sifatini ko'rib turibmiz, haqiqatan ham juda ham zo'r. Va masalan tabi nozik bo'lgan odamlar aynan bu do'konga kelsa, men ishonchim komilki o'ziga o'sha kerakli buyumni topa oladi. Mana bu yerda esa katta bolalar uchun kiyimlar. Oyoq kiyim, kepka, futbolkalar. Mana bu yerda aksessuarlar, esdalik sovg'alari. Albatta Turkiyani turk shirinliklarisiz tasavvur qilishning umuman iloji yo'q. Shunday ekan, mana shirinliklar. Bu yerda o'sha diri nozik bo'lgan insonlar ham o'zlariga shirinlik topishlari mumkin. Bu yerda juda ham shirini, o'rtachasi va xohlagan mevadan tayyorlangan shirinlik bor. Mana buni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Qadimiy ko'chalar bo'ylab sayohat qilib, biz sohil bo'yiga chiqdik. Shahar ko'rinishi, binolar haqida yana gapiradigan bo'lsam, Gretsiyaga o'xshab ketadi. Gretsiyaning arxitekturasiga juda ham o'xshaydi. Buning sababi esa oddiy, Bodrum ham bir paytlar Gretsiya davlatiga kirgan shahar bo'lgan. Va bu ko'chada, aynan ek shaharda kafelar juda ham ko'p. Kichkina bitta joy, 4 ta stulni qo'yib kafe qorishgan bir joy kelsa, dengiz bo'ylarida, mana bu shaharning ichkari tomonlarida, mana bu menyusi xohlagan o'sha taomlarni kelib, bu yerda iste'mol qilishingiz mumkin. Bir narsani alohida aytib o'tishim kerakki, Turkiyada ovqatlanish qimmat emas azizlar. Bunga o'zingiz kelsangiz, xudo xohlasa amin bo'lishingiz mumkin. Masalan, biz shaharda yuramiz, o'sha qimmat bo'lgan joylarni ham narxini bilyapmiz, lekin ovqatimizni olib qaraydigan bo'lsak, qimmat emas. Donar.
hamma narsa bor ichida. Men tushunishim bo'yicha, assalomu alaykum. Sabzi, kartoshka, patates, patates, havuç, bezelye var arasında. Kırmızı biber, yeşil biber var. Anaqa ham bor ekan, bolgarskiy ham bor ekan, bulg'or qalampiri ham bor ekan, qizili, yashili, kartoshka, sabzi va marinovka qilingan go'sht. Xullas, aziz yurtdoshlar, Bodrumdagi sayohatlarimiz davom etadi. Juda ko'p dengizlarda bo'ldik-ku, lekin aynan bu yerdagi kemalarga e'tibor beryapman. Bu dengizdagi, ya'ni o'sha yelkanli bo'lgan kemalar. Nimaga? Chunki bu kemalar aynan motor yordamida dengizga chiqadi va u yog'i esa mana shu yelkanlarni ko'targan holda shamol yordamida harakatni amalga oshiradi bu kemalar. Yaxtalar haqida ma'lumot berib o'tdim. Va aynan bu portga kelishimizga sabab esa mana bu Aziz Petrus qal'asi. Hozir aynan bu qal'aga kiramiz va tarixini birgalikda bilib olamiz. Qani ketdik. Aytgancha, agarda Asia Lux bilan kelsangiz, aynan biz ko'rsatgan marshrutlarda siz ham sayohat qilishingiz mumkin. Azizlar, biz Aziz Petrus qal'asiga kirdik. Bu hozirgi kunda muzey sifatida faoliyat olib boryapti va ma'lumot o'rinda aytib o'tishim kerakki, 1406-yil aynan bu qal'a qurilgan ekan. Qurilish xom ashyosi sifatida esa boya aytib o'tganimizdek, Galikarnas maqbarasidagi toshlar ishlatilgan. Ana endi hozir mana shu qal'a bo'ylab sayohat qilib chiqamiz. Qani ketdik. Rodoslik ritsirlar bu qal'ani qurilish joyini ham bekorga tanlashmagan ekan. Aynan shu yerda qadimda, ya'ni antik davrda Apollon maqbarasi bo'lgan. Juda ham noodatiy qurilgan ekan bu qal'a va dengiz shundoqini ko'rinib turibdi. Bu ham o'sha narsa rejalashtirib qurilgan, ya'ni o'sha tashqarida, chunki boya aylanganimizda aynan bu qal'ani tashqi tomonida mana bu tarafida portlar bor va boshqa joydan suzib kelgan shu mehmonlar aynan mana shu yerda to'xtab shu qal'a orqali shaharga kirib kelishgan ekan. Turkiyada juda ham ko'p tarixiy joylarda bo'lganmiz, lekin aynan bu tarixiy joy, bu qal'a o'zining arxitekturasi bilan ancha farq qilyapti. Juda ham noodatiy tarzda qurilgan. Vau! Devor qalinligini ko'rishingiz mumkin. 1406-yilda qal'a ibodatxonasi qurildi. Va faqat 1437-yilga kelib qal'aning devorlari tayyor bo'ldi. Keyinchalik ispan ritsirlari uni o'z xohishlariga ko'ra gotika uslubida qayta qurishdi. Bir necha 10 yillar davomida qal'a vaqti-vaqti bilan Usmoniylar imperiyasi qo'shinlari tomonidan qamal qilingan, ammo olinmagan. Yana bir qiziqarli fakt. 1482-yilda Sultan Mehmet II'nin oğlu ve Sultan Bayezid II'nin ukası taxtga egalik qilishning muvaffaqiyatsiz urinishidan so'ng aynan shu yerda yashiringan ekan. 1522-yil bu qal'a Sultan Sulaymon qonuniy tarafidan ishg'ol etiladi. Usmoniylar davrida qurilgan minora ham bor bu yerda, hozir ko'rsataman. Va o'sha minora esa mana bu. Menga qal'aning eng yoqqan joyi mana shu qismi bo'ldi lekin. Nimaga deganda shahar ham juda chiroyli ko'rinyapti va Egey dengizi ham. Sayohatimiz davom etadi. Ana endi
Albatta ajlar dengiz kelgandan keyin dengiz mahsulotlarini tatib ko'rgisi keladi odam, chunki biz har kuni ko'rmaydigan yeguliklar bor. Mana masalan bu yerni oladigan bo'lsak, 8 oyoq. 8 oyoq noodatiy bo'lgan baliqlar. Kelinglar, mana shu 8 oyoqni yeb mazasiga baho beramiz. Nima deysizlar? Abi, assalomu alaykum. Alaykum assalom xolo. Turkcha ne olur bu? Turkcha axtabot. Axtabot. Ha. Axtabot. Axtabot deb aytilar ekan. Porsiya necha lira? Porsiya normal 400 lira. 400 lira. 300 lira hisob qilamiz. Tashakkur. Çok teşekkürler. Zaydır. O zaman turist lira ekan, lekin bizga 300 lira qilib beryaptilar. Sakkiz oyog'ning bir oyog'i. Endi to'g'risini aytsam, hali sakkiz oyog'ini tatib ko'rganim yo'q edi. Hozir ko'ramiz endi. Hatta bo'lsa kerak deb o'ylardim, lekin juda ham yumshoq, zo'r pishgan, mazasiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerdagi qiziqarli lokatsiyalar haqida esa kelasi ko'rsatuvimiz orqali aytib beramiz. Roppa rosa bir haftadan so'ng. Xayr, salomat bo'ling.